Assalomu alaykum, muhtaram teletomoshabinlar. O'zbek milliy san'atining aziz ixlosmandlari, Ruxsor teleradio kanalining büyük taqdirlar ko'rsatuvi yana xonadoningiz mehmoni. Azizlar, biz ko'pchilik muxlislarimizning talablariga binoan bugun ko'rsatuvimizni Farg'ona viloyatining Oltariq zaminida ijod qilib o'tgan, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Oxinjon Madaliyevning hayoti va ijodiga bag'ishladik. Albatta azizlar, Oxinjon Madaliyevni mumtoz qo'shiqlarini eshitmagan va uni yoqtirmagan muxlis bo'lmasa kerak. Ustozimiz Oxinjon Madaliyevni o'ziga yarasha yo'nalishi, o'ziga yarasha maktabi bo'lgan inson bo'lganlar. Oltariq zaminini juda ko'p ustoz san'atkorlar ijod qilib o'tgan bu zaminda va biz bugungi ko'rsatuvimizni ustozimiz Oxinjon Madaliyevning shogirdlari Abdujalil Qo'qonovning xonadonida suratga olyapmiz. Azizlar, bugun ko'rsatuvimizning mehmonlari ustoz san'atkor, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Qilichbek aka Tojiyev hamda ustozimiz Oxinjon Madaliyev bilan ko'p yillar birga ijod qilgan ham bastakor, ham shoir, ham sozanda Shuhrat aka Ahmedovlar ishtirok etishyapti. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Shuhrat aka, ko'rsatuvimizga xush kelibsizlar. Rahmat. Qilich aka, suhbatimizni sizdan boshlasak-da, albatta Oxinjon Madaliyev sizga ham shogird, ham endi siz bitta qishlardan biriga boyaga aytgan ukaxoningiz. Keling, muxlislarga birinchi mana shu shogirdingiz haqida siz gapirib bersangiz. Bahodir aka, o'zingiz ta'kidlab o'tdingiz, Farg'ona vodiysi, ayniqsa Farg'ona viloyatida shu buyuk ustozlar ijod qilishgan, mana Jo'raxon aka, Mamirjon akam, Tavakkal akam, Murodjon aka, endi davom ettiramiz, siz juda ko'p, ayniqsa Oltariqda mana Qobiljon akam, Soljon akam, Aljon akam, Aljon Erkayev, Aljon Hasanov, davom ettiramiz, siz juda ko'p, Mamirjon To'xtasinov, shular qatorida bizni eng yaxshi ko'rgan ukaxonimiz bo'lgan shu Oxinjon Madaliyev, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, Shuhrat medalini sohibi. Endi ozgina umr ko'rgan bo'lsa ham o'zidan juda katta iz qoldirib ketdi Bahodir aka. Bitta narsa bor-da bizda san'atkorlarda. Ustoz shogird tanlamaydi. Shogird ustozni o'zi tanlaydi. Shuning uchun shuncha san'atkorlarni ichidan endi o'sha qanday bir narsamiz diliga tushib qolganmizmi? Shu bizni ustoz deb juda mehr qo'ygan edi. Alloh rahmat qilsin. Bu ulug' kunlarda eslab qoldik. Endi uni Oxinjon to'g'risida agarda gapiramiz desek, bir vaqtimiz ham yetmaydi, soatlab uni odat qilib bo'lmaydi. Qilich aka, kelinglar, mana bir savol bilan murojaat etay sizga. Dastlab ustozimiz Oxinjon Madaliyev bilan sizni oldingizga kelgan faytlari va ijod ijodlarni boshlanishini gapirib bersangiz. Endi Oxinjonni bizni bundan yaqin bo'lishga sabab bizni uyimiz endi markazda bo'lganligi uchun Oxinjon bu yoqdan musiqa maktab bo'lardi. Shuhrat, sizni bilasan, To'lqin akam rahmatli direktor edi Rishton tumanidan. Shu Oxinjon endi borganda hali endi tanilgan san'atkorlarni barus turishtirib shunaqa qarang, o'shanda ham bor ekanki tortinish yo'q edi unda. Shu oqtarib borib, shu Qilichbek aka deb tanishib shu mehmonxonamiz bo'lardi. O'sha mehmonxonada rubob, shu tor doiralar turardi. Shetda o'tirishib men kim borsa yaxshi gapirib shu shogirdlarni yaxshi qabul qilardim. Endi orada sekin-sekin bizni qo'shiqlarimizni keyin ular aytishni boshlashdi. Ular bilan birgalikda o'sha paytda endi Shuhrat ham bor, Ahmedov ham birga ado qilinardi. Shu ijodimiz shundan boshlanganda, usta shogirdlik o'shandan yaxshi urimizga nimalik mehr tushibdi, hech qaysi shogirdga yomon gapirmaganman Bahodir aka. Yaxshi gapirganman, yaxshi to'g'ri yo'l ko'rsatganman. O'shaning uchun hammalar meni yaxshi ko'radi desam bo'ladi. Dardim sig'mas dunyoga, sig'may qoldim o'zim ham. Dardim sig'mas dunyoga, sig'may qoldim o'zim ham. Hayolimda bir-birim
aldar iki gözüm ham. Hayalimde bir birin aldar iki gözüm ham. Kim dostumu kim düşman bile olmay min halenek eksi ham şirin sos düşüntür özün falana. Siz bulmasın küyge tuldur dünyanın ademilik bulmasın küyge tuldur dünyanın ademilik bulmasın küyge tuldur dünyanın ademilik ul mesih. Ustozimiz Oxunjon Madaliyev yulduzlik cho'qqisiga chiqqan paytlarda ham mana o'sha kerak bo'lsa voha tomonlardan qo'shni mana Qirg'iziston, Tojikiston respublikadan ham juda ko'p davralarga ustozni chaqirishardi. Masalan mana shu yulduzlik cho'qqisiga chiqqan paytlar haqida ham eslasak. Endi Oxunjon nima desam bo'ladi? Bahodir aka yulduzlik cho'qqisida ham men yulduzman demagan. Hech qayerda buni ta'kidlamagan. Sabab o'sha qiz davrlarda qo'l mana shunday edi. Bir Oxunjonda xafa qilsa ham mana shunday edi. He, nimaga unaqa qildingiz Oxunjon? Shu javob qaytarsangiz bo'lmaydimi siz? O'zi uyalib qoladi, o'zi uyalib qoladi dedi. Endi nima deydi hali o'sha paytda xizmatga bir o'tga boriladi, bir o'tga borilmaydi, borganini xursand bo'ladi, bormagani Bahodir aka xafa bo'ladi. Bitta endi Oxunjon. Lekin shu davrlar o'sha qaysi davraga kirsa o'sha davrani gullatib, yashnatib, suhbatda ham, ham suhbat bo'lsa ham o'sha davrani o'ziga qaratib olardi. Ashlatib bas, gapi bilan ham qaratib olardi. Ko'p qiziq narsalarni bilar edi, o'shalarni gapirib berar edi. Keyin bunday qarab, Qilichbek aka, endi joy bo'lsa shurdik. To'g'ri gapirmadimmi? Yo'q, yo'q. Keyin Shuhrat go'go ali hazlashib, ruscha gaplarni qo'shib qo'yardi. Keyin Shuhrat, Oxunjon, yaxshi gapirding-ku. Mo'sh ruscha gapni qo'shib qo'yding-da deb. Keyin javoda qilib turardi, da kulishib ada qilardik. Endi mana shu biz shunaqa davralarni ko'rganmizki, Bahodir aka, hozir gapirsangiz, shular ishonmaydi odamlar. Mana shu Shuhrat esingda bo'lsa, Termizga borganmiz, stadionda konsertda. Bahodir aka, o'shanda O'zbekistonimizda eng katta shu stadion Termizda yangi tushgan paytda biz konsertga Oxunjon bilan borganmiz. Ishonasizmi? 2-chi yo 3-chi ashlada buzilib ketgan konsert. Joy yo'q. Joy o'tiradigan joy qolib, sahnaga yurib kelishsangiz 5 metr joy qolgan. Nach ketib bo'ladi Bahodir aka. Endi xalq, endi yetti hali ma'mur organlar qiynib tugataylik, ular ham shunaqa darajada bo'lganki xalqimizni keyin oxiri tinchlantirib birni Oxunjonni olib ketib bo'lib-bo'lib konsert berilgan o'shanaqa yerlarda. Shunaqa daraja o'shanda ham shu bir xil edi. Men unaqaman. Yo palon joyda mana to'ylarga borib qolsa ham Oxunjonni taniydigan bor edi. O'zini ovozini, Oxunjonni familiyasini, otini biladi, o'zini bilmaydi. Keyin bitta joyda ko'p Sirdaryo, Jizzax, Qashqadaryo, Surxondaryoga o'sha tumanini nomini bilardi bor edi Oxunjonni. Adresni ham bolalar jo'natib yuborardi, o'zi boshqa mashinada borsa. Qanday topib olasan? Sa, topib olaman. Borib, eshikni ochib, Oxunjon Madaliyev qayerga keladi bugun desa, ana shu yerga to'yga keladi. Hamma qarang, o'sha bitta tuman yo'q, viloyatdan bilardi qayerga to'yga kelishini.
aşna onu özünü görmegen bilip alcan soraganını bilişmez diye. Şuna ka indi hislatları bu arada indi bir keldi u ketdi indi Bahadir aka. Uzatıp buluyken Ohuncan Madaliyev bizim dostumuz, akamız, biraderimiz. Gerçi uçtakınki katta ustazlardaki yaş yetmeyen bu seyem, yaşı yaş bulup durup şuna kadar büyük adamlarda yetişken, çok kılarga erişken sanatkar. Ben misal, biz uşa, bunlardan ben bir iki ilkeyin şu katta sahnelerine çıkan ben, bunlarda misal uşa, katta sahneye çıkkandaki bir iki yıldan biz gene nöbet kegen. Lakin biz zamandaş dakika bizde yandı. Biz bana misal bir tecege töyge barsak, bir hizmetge barsak, Ahuncan elbette hoşta bulardı. Bir tecege ben barsam, Ahuncan kesem hoşta bulardı. Şuna kadar her dönem aşağı paralelini nöbet bulardık. Onu en birinci oranda köp sanatkarla yapırışadı. Cüda, ama değildi. Köyünü açıp bir zor git bugün der. Ben sana misal, ben rasa köp, bu bilen köp bile bugün ben, cüde köp yürgen ben. Yani Ali gibi bilesin bana misal, büyük bir sarkarda bugün, Aleksandr Makedonski diye. Ona öyle şarkı anlatıldı, İskender Zulkarnay diye şeydi. Şu İskender Zulkarnay'a ilahi nüme gelip, sence umur gereği mi, ya şan şuhrat gereği mi diye. Şunda kinosu görüyorum, menge şan şuhrat gereken. 30 neçi yaşta hem dünyadan ötken de o. Peki dünyada alıp, dünyada lerzege sokan serkerde bu yani. Ben Ahuncan Madaliyev dostumuz yiyem, hut şuna kadar bir ilahi nasa şu şan şuhratı şuna kadar bir gendim öyleyim ben. Çünkü misal, ben bir tanesi deyim bana misal, bana hazır biz her yıl bir madde Ramazan ayı bulundu, Ramazan ayı da Koylar, tuhutuydu. Şansa bu meyde, fakat Ramazan roza tutuladı. Şu bir yıl dam alınadı. Hamma bir acayip bayram. Cüdeyen bir en güzel aylardan bir tanesi. Şu manajı ben bir tane sen bileme, uzun güvahı bakıyorum. Şu Ahuncan'da tuhuylar ki vakti yolu giden Ramazan ayında 30 gün tuhuyla şu balanı vakti yıkarıp tuhu kılışarken. Yine karayın. 11 ay vakti bulmayken şu balanı Ramazan ayda şu tuğun 31 insi şu tuğuydu kılışarken. Bunaka nasıl hiç kaçan bulmayken. Hiç kaçan, hiç kim de bulmayken. Ustazımız Özbekistan halk karşı şehirleri cürayıp, koşa bir 30 yıllar burun, bir de bir de koşak etse onu aldı diye, koşak etişti ozu umman bırak başa nasıl bakken de. Ama şuna kadar güvahı bakken ben, şehirleri cürayıp bırak tohtatmayken de. Şu adamla gelip, şehirleri siz yaş görmüşsün, Ahuncan'la bitti işleri deyişken de, ben şunu eşitken ben bana. Karayın, Şirar'a cürayıp ki burada eşitleri diken dersen uzun mu yok bu yanda? Peki şu adamın şuna kadar deyişken de, şuna kadar, şuna kadar derecede yetken yiğit bulardı bu salımı da. Bunu fakat havas kılış gereği. Ahuncan Madaliyev diken de bir insanın kuzu aldığı samimi, kemtaren, bir adam şinevende insan keler. Adamlar gibi mihriban. Ha. Şu narsalar mücessem öz kasbının ustası, yakşı icatkar, koşuşu. İnsan beni göz on günde gövdelenerdi. Şu oku yürgen kezlerimde bir gün ahına kebilen tuyge bağışkı doğru kip kaldı. Ki Töyge bağırdık, töy dairesi, daire çabirdim, aşil yetişti. Yani ha muhlis edin mi o kişiye? Kim bir töy resa kızıken peyitte, bir yani o peyitte toluk canlı bulardı. Şu, bararta şu aşille yetişti. Böyle dediğin adam var mı işlerinde de işte. Kim ondan sonra da etmedi, bundan sonra da etmedi ki mi? Bararta etin bu mesela dedim. Mesela meyle bitti etin aşiller dedi ki, şimdi ustazım şeyleri göre yaptı.
bir ülke ki tıprağda altın gülleydi degan ashilasini aytdim. Endi juda sastab zo'r deganda. Kim bir chiroyli xushob bergandan keyin oxirga kelib aytdilarki, Muhsinjon dedi. Bugundan boshlab ashil aytasiz deydi. Shogirdi bo'lib yurib billa shu ijod qilaylik. Shu doiralarni ham cho'laverasiz, lekin asosan ashil aytasiz deyishga. Kundaki yillar o'tdi, fasllar o'tdi. To'ylarga ko'p keladigan bo'ldik. U kishi ashila so'raydi, ashila, mana buni o'rganing deydi, o'shani o'rganaman. Shu bir kun kechqurun shu Toshkentga yangi ijod qilgan borgan paytlarimda ketayotursam, kechqurun haligacha men shu odamni zukkoligiga qoyil qolamanda. Sekin ketayotursam Muhsinjon dedilar. Men uni bilganim ham yo'q Oxin ekanligini. Keyin unda qarasam Oxin akam ekan. Yana dedi, 1-2 yilda zo'r bo'ladi dedi. Siz ijoddan to'xtamang, lekin dedi, qaytib ketib yormang. Mashhadda urganing shu yerda ashlalarni deyshdi. Keyin ashlalar zakas qildi. Masalan, men burda uzoq tashlab, ashlaqalar urganish kerak dedi. Shularni urgandi. Eng insonni hayron qoldiradigan tomoni shu ashillarni bir to'yga borganda me'yoriga yetkizib, ijro etishga harakat qilib yurgan paytimizda shu ashillarni Oxin akamni o'ziga o'zlari so'radi to'yda. Sastab bo'lib kelishdi u kishi, endi biz aka-uka ekamiz, Yahyobek kelamiz. O'sha xizmatda edik, u kishi keldilar-da, so'riga o'tirib turib, odob bilan. Shu Ma'murjon uzoq ijro etgan surating degan ashillarni ijro etkizib, rosa duo qilishdi. Har bir yashab o'tgan insonning umri, hayoti ortda qolgan odamlar uchun ibrat maktabi sanaladi. Agar u oddiy inson bo'ladigan bo'lsa, bir kamsuqumgina, bir kamtargina inson bo'ladigan bo'lsa ham, uni hayotidan, uni yaqinlari, uni hayotda yo'l qo'ygan xatolaridan yoki yutuqlaridan, muvaffaqiyatlaridan, xislatlaridan, illatlaridan xulosa chiqarib yashash kerak. Hayotning hikmati mana shunda. Agar bu inson bir katta bir san'atkor bo'lsa, katta bir shaxs bo'lsa, katta bir iste'dod egasi bo'ladigan bo'lsa, demak u nafaqat qavm qarindoshlari uchun, yaqinlari, mahalla ko'yi uchun, balki butun boshli xalq uchun ham bir maktab bo'ladi. Uni hayoti ibrat maktabi bo'ladi. Shu ma'noda bizi akamiz, ham do'stimiz Oxinjon Madaliyev timsolida men 1-2 og'iz o'zimni mulohazalarimni aytib o'tmoqchiman. İnsanın havas kısa arzuydu, hissatları cüdeyem kopudu. Her bittemiz işimizden, kasbimizden katli nazar bir örnek olsak arzuydugan kamtarlik, kamsukumlik, madaniyeti barıdı bu insanda. Ve şu bilan bir geldiğinde hama sanatkarlarga, sanat köçesine kirgan insanlar için, sanatkar ülkelerimiz için ibrat buladigan bu adamını so'z bilan ishlash madaniyati bor edi. So'zni tanlash mahorati bor edi. Qunti bor edi va ustozlarning hurmatini joyiga qo'yish madaniyati bor edi bu insonda. Men bu borada juda ko'p voqealarga duch kelganman. Juda ham ko'p bir hodisalarni gapirib berish mumkin. Mana shulardan bittasini aytib bermoqchimanki, bu hikoyachada Oxin akani fe'l-atvori kimligi yaqqol ko'rinadi. 1993 yilda men Toshkentga yangi ishga kelgan paytlarim Anjon poyezdiga chiqib qaytyapman. Shu poyezdda menga bir havaskor bir qo'shiqchi hamroh bo'lib qoldi. Ozgina Shirakayev ekan. Menga shu qo'shiq yozib bering, menga she'r yozib bering deb hech hol jonimga qo'ymadi. Poyezdda qochib ketishni iloji yo'q. Men yuqori anaqadaman, polkada u pastda. Hech qo'ymadi xoljonim. Keyin xullas qutulish uchun, lekin demak o'zi bir xayolimda, bir yuragimda shu mavzu yetilgan bo'lsa kerakki, yoz dedim unga, u pastga nimada qavatda bir qog'oz topib yozishni boshladi. O'sha xalqimiz orasida mashhur bo'lgan "Seni bugun ko'rmasam bo'lmas" degan she'r shu poyezdda
Keyin shuni bitta to'rtaga yo'qolib qolgan. O'zi 5 ta to'rtlikdan iborat edi shu uni qo'lida qolganligi uchun. Menda yo'q shu yana bitta to'rtligi. Xullas aytmoqchimanki, keyinchalik shu bola o'sha qo'shiqchi bo'laman deb yurgan bola shu she'rni men yozganman deb aytib yurar ekan odamlarga. Shunaqa deb maqtanar ekan. Men aytamanki, to'g'ri. To'g'ri aytibdi. She'rni shu bola yozgan. Men aytib turganman xolos, bor yo'g'i deb hazil qilgan paytlarim bo'lgan. Xullas, keyin orada vaqt o'tdi. Bir 6 oymi, 7 oy vaqt o'tgandan keyin Farg'onaga yo'lim tushganda Oxun aka bilan ko'rishib qoldik. Oxun aka keyin sizga bitta surpriz bor deb endi u paytlarda hali kasetali magnitofonlar bo'lardi. Shu magnitofonda 3-4 ta qo'shiq qo'yib berdi. Qo'shiqlarning orasida mana shu ko'rmasam bo'lmas degan qo'shiq menga yoqdi. Lekin meni so'zi menikiligi esimda yo'q meni. Lekin meni e'tiborim tortgan narsa shu bo'ldiki, qo'shiqda esingizda bo'lsa, bu qo'shiqni juda ko'p odam aytgan, 20 ga yaqin odam aytdi. Lekin Oxun akani ijrolarida bu yelkamga yuk tashladi osmon deb so'zni kengaytirib yuborgan. O'sha yelkasiga yuk tashlab dard bosganligini shu osmon darajasigacha olib chiqib yoyib yuborgan mana shu. Mana shu joyi yuragimga jizzat yopishganda kim aytdimki, mana shu joyini yomon qilibsiz Oxun aka desam, tanidingizmi she'rni dedilar. Men aytdim, shu tanishga o'xshab turibdi desam, ya sizning she'ringiz bu. Buni ma'lum bo'lishicha haligi bola Iqbol aka degan kompozitor, meni adashim bor. Shu adashimga musiqa yozgani bergan ekan. U qarasa yaxshi chiqib qolgan. Keyin Oxun aka bilan ishlardi. Oxun akaga bu she'rni o'tkazib yuborgan ekan. Shu tariqa qo'shiq Oxun akaning qo'shig'i bo'lib ketgan. Lekin bitta jihatini aytishim kerakki, xullas qo'shiqni eshitdik. Ya'ni kimlardir bor edi. Aniq esimda yo'q. Keyin Oxun aka aytdilarki, endi dedilar, demak bu boshqa bir bolani, bitta qo'shiq aytaman deb yurgan bir bolani havaskor bir yigitga yozilgan ekan. O'shani iltimos bilan yozilgan ekan bu she'rlar. Ha desam, tanisimi bo'lan dedilar. Ha taniyman. Qayerda turadilar shu? Biz o'zimiz Bag'dodda turadi. Ketdik dedilar. Borib shu boladan roziligini olib kelamiz. Shu she'rni rozi qilib olamiz shu bolani. Dedilar Oxun aka. Keyin men aytdimki, yo'q Oxun aka, shart emas, endi u e'tiroz bildirmasa kerak bu she'rni siz aytganingizdan keyin. Desam, yo'q dedilar. Men dedi, ertaga bir boshqa bir savollar bo'lishini xohlamayman. Borib shu boladan rozi rizoligini olib, keyin bu qo'shiqni o'zimiz qilamiz dedilar. Xullas, keyin Oxun aka bilan biz bordik, u bolani topolmadik. Keyinchalik bir ko'rishgan paytda men aytdim, shunaqa buyurgandagi bo'ladi shu qo'shiq. U xafa bo'ldi. Bu bitta she'rni ikkita odamga bergan ekansiz deb xafa bo'ldi. Lekin men tushuntirdimki, o'sha yagona nusxa senda, boshqa variant menda yo'q edi deb aytdim. Endi ojiz banda o'ylaydiki, shu she'rni men aytganimda Oxun aka taqa mashhur bo'lib ketardim deb o'ylaydi-da. O'zi aslida u qo'shiq Oxun aka aytganligi uchun qo'shiq bo'lgan. Endi har kimda o'zini qarichi o'ziga yarasha bo'ladi-yu. Xullas, keyin mana shu tariqada men Oxun akada keyinchalik ham shu nimamda qoldiki, esimda qoldiki, qarang, hali o'zi tanimaydigan odam qayerdagi bir hali ba'zi bir odamlar, masalan, o'zi tengi qo'shiqchini ham pisand qilmaydigan, o'zidan balantini ham pisand qilmaydigan yulduzchalarimiz bor. Lekin Oxun aka, u ham san'at yo'liga kirgan bir bola ekan. Keyin shuni ko'nglini ranjitmaylik, san'atni ilk ostonasida shuni ko'nglini qoldirmaylik degan mulohaza bilan katta boshini kichik qilib bormoqchi. Uzr so'ramoqchi shu she'ringizni biz oldik endi deb ko'nglini olmoqchi. Qarang, hozir endi birovni yomon deb bo'lmaydi, yomonlab bo'lmaydi, zamonni ham ayblab bo'lmaydi, lekin afsuski mana shunday bugun odamni ko'nglini xira qiladigan e'tiborsizlik deylik buni, mayli yumshoqroq qilib beparvolik deylik, mana shu illat avj olib ketdi. Oxun aka Toshkentga kelib qolsalar menga telefon qilib, u paytda qo'l telefonlari yo'q, shu anaqadan ko'cha telefonidan telefon qilardilar, uy telefonimga yoki ishdan telefonimga telefon qilardilarda. Gapni qarang, assalomu alaykum, uzr bezovta qilmadimmi, men Oxunjon edim dedilar. Men Oxunjon Madaliyevman, men mashhur qo'shiqchi Oxunjonman, Hofiz Oxunjonman emas, men Oxunjon edim degan shu farg'onacha bir istihola bilan, andisha bilan odamga malol keltirmaydigan qilib shu nimalarni o'zlarini kelganliklarini ma'lum qildilar. Oxun aka sabab men juda ko'p odamlarni taniganman. Oxun aka sabab men o'zim tanilganman o'sha she'rlarim, qo'shiqlarim orqali. Va bir narsani aytishim kerakki, o'sha paytlarda vaqtida
Meni şerimde Oxunjon aka, Oxunjon Madaliyev aytdi degan narsa juda katta iftixor, juda katta faxr va albatta tanilishni garovi edi. Bitta sheringni qo'shib qilib Oxun aka aytadigan bo'lsa, 10 ta kitobing chiqqandan a'lo edi. Albatta og'izga tushardi, albatta mashhur bo'lardi. Endi shu borada Oxun akani so'zlarni tanlashiga, she'rlarni tanlashiga juda ham injiq bir yo'liga tiraklik bilan tanlashiga men ko'p guvoh bo'lganman. Şu hiç kutulmagan şiirlerde tanlab şu şiirlerde qo'shiq qiladigan paytlarini ham ko'rganman. Mening şiirlarim orasida hiç qo'shiq bo'ladi deb o'ylamagan şiirlarim tubida tosh dumalatib degan şiirim yoki kaptarlar bir-birini suyib o'pishdi degan şiirlar. Oxirgazo boshqa she'rlarimda juda ham hayron qolganman. Keyin Oxun aka suhbatlashib o'tirgan paytimizda mana bu joylar yomonda, mana bu joylar juda boshqachada deb bir zavqqa to'lib toshib ketganliklardan men tushunganmanki, Oxun aka faqatgina qo'shiq aytib yuradigan odam emas, yaxshigina bir so'zni tahlil qiladigan o'ziga yarasha bir tilshunos sifatida ham bir olim sifatida ham xudo yuqtirgan ekan Oxun akamga deb bir ko'p mamnuniyatlar tuyganman. Bugün Oxun akaning tavallud kunlari, bugün hammamizning bayramimiz, shu bayram bilan barcha shinavandalarni tabriklayman. Mana qancha davrlar o'tdi, qancha yulduzlar qo'shtirnoq ichida kelib ketdi, lekin Oxun akaning qo'shig'i oynay jahondan ham tushmaydi, internetdan ham, ijtimoiy tarmoqlardan ham tushmaydi, hamma joyda qayta-qayta aytiladi. Demak, bu inson nafaqat bir qo'shiqchi sifatida, balki mana shu qo'shiqchi bo'lgan, xonanda bo'lgan sifatga insoniylik sifatini, kamtarlik sifatini, shu hoqsorlik sifatini ham omuxta qilib qo'sha bilganligi uchun ham xalqimizga yoqimli. Ba'zi bir san'atkorlar bilasizlar, hammamiz bilamiz, yaxshi san'ati, lekin shu takabburligi uchun odamlar yoqtirmaydi. Kibri uchun odamlar yoqtirmaydi. Ha, endi qo'shig'i yaxshi deydi. Qo'shig'ini ham iloji boricha o'ziga yaqinlashishni xohlamaydi. Oxun aka mana shunday noyob bir iste'dod, Xudo bergan noyob bir madaniyat egasi edi. Xudo rahmat qilsin akamiz. G'amgin yurak, g'amgusor yurak. Bechorani xo'rlasang bo'lmas. G'amgin yurak, g'amgusor yurak. Bechorani xo'rlasang bo'lmas. Seni bugun ko'rishim kerak. Seni bugün görmesem bulmaz. Seni bugün görüşüm kiren. Seni bugün görmesem bulmaz. Tashladi osmon bu azoblar qo'ygaymi omon yelkamga yuk tashladi osmon bu azoblar qo'ygaymi omon tushim seni sog'indim yomon seni bugun Görmesem bulmaz Düşüm seni sağındım yaman Seni bir gün görmesem bulmaz Seni bir gün görmesem bulmaz Yeah.
bermesem bulmaz. Uzun küller bunçalar mahzun, mahzun küller bunçalar uzun. Uzun küller bunçalar mahzun, mahzun küller bunçalar uzun. Men ertege yaşaşım için seni bugün görmesem bulmaz. Men ertege yaşaşım için seni bugün görmesem bulmaz. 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 Şükrat aka keling, suhbatimizni siz bilan davom ettirsaydi. Siz mana uzoq yillar ustozimiz Oxunjon Madaliyev bilan ham sozanda bo'lib yurgansiz, ham bastakorlik tomonidan yordam bergansiz. Qolaversa shoirlik tomonidan. Bilasizmi Shuhrat aka, men ustozning ijodiga ko'z nazar tashlasak, mana hozir ustozimiz ta'kidlab o'tgandek, mana shu Xorazm vohalari ham, Surxondaryo, Qashqadaryo, mana ta'kidlab o'tdim, Turkmaniston, Tojikiston, Qirg'iziston tomonlarda ham ustozni muxlislari ko'p edi. Buning sababi mana hozir ustozimiz Qilichbek'ga ta'kidlab o'tdilar. Oxunjon Madaliyev juda ham qo'shig'ini she'riga ko'p e'tibor berardilar. Mana shu haqida siz gapirib bersangiz. Avvalo endi o'sha paytda ham ashulachilar o'zi ko'p bo'lgan. Yaxshi qo'shiqchilar ham ko'p bo'lgan. O'sha Oxunjonni ustunligi, o'sha ovozligi juda ham tembra juda ham chiroyli bo'lgan. Ancak bir adamda yok, bir takırar bugün. Derdi içi de bugün oldu. Şimdi hem çırağılık var. O değil. Ben mesela burada Hamra Kuluf'ta kim aşılasını ettirip görsem aşıla bunu ki bu kitabı uğrardı. Mesela. Başkalar da aşılasını hem etsem hazır geçen bana kup aşılalardı. Başkalar ki hem etilgen lintelerde kop gitken Ahıncan'da koşağı değişerdi o şeylerde. Çünkü Ahıncan'da jiro juda ham chiroyli bo'lardi. Xudo bergan bir shunaqa bir dard bor. Keyin fayzli bo'laydi. Fayzli nimada? Nuriddin Haydarov qandaydir bir to'yga aytishgan, borgan edik. Dirmotaga islomlar, ko'pchilik kurgida o'tirdik. Abdullajon bor, Obid Asomov bor. Abdullajon askiga aytyapti, Obid Asomov askiga aytyapti. O'sha yerda nozik davra. Hiç kim kulmayaptı da, Oxunjon aytadi, qotib qolishyapti. Arqasidan Nuriddin aka aytyapti, Haydarov. Unga ham yumalab qolishyapti. Keyin haligilar yana boshlayapti, qiziqchilar. Qiziqchilar aytsa hiç kim kulmaydi. Bular ashillachilar aytsa kuladi. Shunaqa bir fayzi baland. Endi kerakli joydan kerakli gapni topib gapiradigan shunaqa bir yigit bo'lgan. Fayzi o'zi bilan bo'lgan. Shundagi eslaysizmi, 89-yili biz student paytimiz edi. O'sha paytdagi panorama deylardi, o'sha kinoteatrda Kamolat 89 bo'ldi. Biz endi hamma studentlar endi qiziqib kirganmiz. Nimaga deganda biz o'zimiz ham o'sha endi san'at madaniyat sohasida biz. Shunda mana marhum san'atkor Muhammadkarim Soyipov, Muhriddin Xoliqov, mana shu ustozimiz Oxunjon Madaliyev, G'iyos Boytoyev ko'pchilik qatnashgan. Mana shu ko'rik tanlovda Oxunjon Madaliyev Qo'ynimda bir yoru, ko'nglimda bir yor qo'shig'i bilan tomoshabinlarni o'ziga rom qilib jalb qilib qo'ygan. Keyin shu haqida ham gaplashsak. Qo'ynimda bir yor
qo'shig'ini o'zini tarixini aytib bersam, endi o'sha paytda bir qandaydir ichki sezgi bilan shu she'rni birinchi marta nimada oldim-da, adabiyot va san'atida. Shuni oldim-u, gazetani hali hidi ketgan yo'q, shuni oldim-da. U paytda mototsiklim bo'lardi. Mototsiklda shuni yurgizdim-da, to'g'ri keldim. Kezam Shokirjon turibdi, garmonchimiz o'sha yerda. To'yni yetalab kelgan ekan, endi to'y olish kerak ekan. Oxirjon bilan gaplashib turishgan ekan, shunday menga endi zarali shu. Shunday tortdim-da, baqa yurgin dedim. Shot she'rni o'qib berdim. Mana o'sha yerda qara dedim. Sam yo qana bo'lar ekan. Qo'ynimda bir yoru qana qilib aytaman dedi. Men nima debman? Zo'r bo'lgin kelyaptimi? Mashhur bo'lgin kelyaptimi? Aytasan shuni debman-da. Dedim Shokirjonam padishga qo'yardi meni. Endi aqa yo'q. Keyin shu qo'shiqda shibenga borib, o'sha paytda endi sharoit shibenga borib yo'lini qilganmiz, nimasini qilganmiz, muzikalarini chiqarib tayyor qildik. Xalq orasida aytib yuruvdik, o'zi chiroyli ketdi. Keyin Oxirjonim juda ham o'ziga ishonib qolgan ekan, konkurs bo'lyapti ekan, qatnashaman deb qoldi. Keyin aytdim, shartmi shu? Desam, yo'q, qatnashamiz deb turib oldi. Shu bilan harakatni boshlab, chiroyli qilib, minusovkalarni yozib, minusovkaga aytilgan. Jonli aytilgan, Bodir aka. Jonli aytilgan. Keyin boruvdik. Tomoshabin biz o'ylagandan ham ortiq muxlislik qilgan. Hatto itta ali televiziyaga qiqib tashlagan ekan. Kuldik chiqitgan, siz o'zingiz o'sha yerda bo'lsiz. Gulni sig'dirarmi? Marohin oqilib chiqib ketgan. Agar ko'rgan bo'lsangiz. Hech ko'p biroq ko'tarishi edi. Marohin oqilib gulni chiqib ketdi, ko'tarib chiqib ketgan. O'shanda xalqda o'sha yuragidan ancha joy olib bo'lgan ekan o'sha paytda 89-yillarda. Bolaligimdan shu uyimizda yani hovlida o'ynab yurardim. Men ko'p o'zim ko'rganman, guvohi bo'lganman. O'sha dadamlar o'sha paytda ijodni faqat uyda qilinar edi. Shu sozandalar bilan yig'ilib olib, uyda o'sha yangi qo'shiq yaratish kerak bo'lsa ham, uyda o'sha jamoa bilan qilinar edi. Endi bugungi kunda unaqa emas-ku, misol uchun studiyalarda yoki bastakorlarga murojaat qilinadi. U paytda o'sha men ko'rganman. Bir yangi albom tayyorlash kerak bo'lsa, endi yangi albom emas, yangi kaseta deylardi, yangi kaseta. Yangi kaseta chiqibdi degan gap-so'zlar yurardi ko'cha-ko'yda. O'sha yangi kaseta chiqarish kerak bo'lsa, o'sha oylab taxminan shu bir oylar bo'lsa kerakda o'tirib shu sozandalari bilan har kuni shu o'zlariga ma'qul bo'lgan she'rlarni saralab tanlab qo'yishgan bo'lsa kerak. Shunaqa qilib o'sha yangi albom, ya'ni o'sha kaseta chiqarilar tayyorlanar edi. Endi o'shlarda o'ynab ko'rib yurib o'sha quloqimizga baribir musiqa, ohang, qo'shiqlar singib borgan ekan shekilli. Vaqt o'tib shu maktabda o'qib yurgan paytlarimda endi aniq hozir esimda yo'q. Shu qo'shiq aytishga qiziqish boshlanib qoldi. Lekin men o'sha uyda ko'rib yurgan, eshitib yurgan paytimda dadamdan qo'shiqlarini eshitib o'sha ijod qilishayotgan paytlarida menda to'g'risini aytsam, umuman san'atga qiziqish yoki ashulachi bo'laman degan qanaqadir fikr yoki xohish yo'q bo'lgan yoki men uni his qilmaganman. To'g'risini bilmayman. Keyinchalik menga qiziqish uyg'ongan paytda dadam yo'q edilar. Lekin juda ham tortinchoq, juda ham mana uyatchang bo'lganligim uchun maktabimizda tadbirlarda hattoki she'r aytib berishga chiqadigan bo'lib qolsam ham imkon qadar o'zim olib qochardim. Imkon qadar yo'q, men yodlolmayapman, yo esimdan chiqib qoldi, naqaydi turli bahonalar. Lekin she'r yodlash qobiliyatim zo'r edi. Yodlolmayapman, esimdan chiqib qolyapti, mana shunaqa bahonalar bo'lib o'zim olib qochardim, sababi juda ham tortinchoq, uyatchang bo'lganman.
Endi menda o'zi dadam bilan birga bo'linganlik xotiralarim juda ham kam. Men qatta bir mana shunaqa to'g'risida suhbat ketsa yoki savol bo'lgan joyda men barcha xotiralarimni aytganman deb o'ylaymanda. Chunki o'zi unaqa ko'p bo'lmagan. Chunki dadam bilan o'zi unaqa ko'p ko'rishmaganmiz. Biz har doimgidek o'sha hamma qatori o'yin qaroq bola ko'chada o'ynaymiz yoki maktabga ketamiz. Dadamlar har doimgidek xalat xizmatida to'ylarda. Ko'pincha uxlayotgan paytlarini ko'rardim. Yoki biz uxlayotgan paytimizda kelardilar. Shuning uchun unaqa ko'p ko'rishmaganman. Lekin ozgina bo'lsa-da o'sha yaxshi xotiralarim bor. Yaxshi xotira deganda o'sha oz bo'lsa-da, lekin bugungi kungacha yetarlik o'sha gaplari quloğimda turadi. Menga mana shu kelajak hayotda juda ham ko'p asqotadigan. Misol uchun oddiy bittasini aytaman. Mana o'zim ham shu ota bo'lib farzandlarim bor, Allohga behisob shukr. Dadam shunaqa dirdilarki, bolaga bu yosh bola bir narsani tushunmaydi deb aldab suldab o'tib ketish yoki bab bu tushunmaydi demaslik kerak. Bola nimaga tushunmaydi? Tushunadi. Hamma narsani tushunadi. Agar tushuntira olinsa, bola ham tushunadi hamma narsani. Endi ko'p holatlarda odatda yosh bolada nimani tushunadi deb o'tib ketiladi. O'sha noto'g'riligini gapirganlarda menga mana shu esimda qolgan. Endi aslida menga gapirmaganlar bu gap. Ayamga gapirganlar, lekin men o'sha yonlarida bo'lganman. Misol uchun o'sha fikrdan hozirgacha men foydalanaman. Hech kimni bu yosh bola bu bab gap tushunmaydi deyman. Imkon qadar jiyanlarimga ham, o'zim farzandlarimga ham nimanidir tushuntirish kerak bo'lsa, xuddi katta odamga nimani tushuntirsangiz, xuddi shuna qilib tushuntiraman. Haqiqatan ham men bolalarim tushunadi. Shu narsani. Deylik bir narsaga injiqlik qilib turgan bo'lsa yoki endi to'satdan bo'ladi-ku, hali xizmatlar chiqib qoladi, nimagadir tayyorlanib turgan bo'lishimiz mumkin. Ya'ni o'sha bolalarimni olib bir joyga o'ynatgani oborgan obormoqchi bo'lgan paytlarim bo'lishi mumkin. To'satdan bir joyga xizmatga chaqirib qolishsa, shuni tushuntiraman, shunaqa bo'lib qoldi. Desam, misol uchun hali injiqlik qilib, yo'q, qop ketdik deb yig'isig'i qilmaydi, tushunadi. Ertaga xudo xolisa, ertaga boramiz deb. Shunga o'xshagan. Keyin yana bir narsalar yana esimda qolgan. Dadam kim bo'lishdan qat'iy nazar bir narsani va'da qilinsa, albatta ustidan chiqardilar. Albatta. Men endi buni xalq orasida ham eshitganman, ya'ni kattalardan ham shu bir narsa va'da bersalar kelardilar yoki bir joyda ko'rishganimizda shunaqa men mana shunaqa yilga xizmat, naqa to'y qilaman, kelasiz-a, Alloh nasib qilsa kelaman deb kelganlar, ubo deydilar. Endi men o'zimni talqinimda aytaman. Menga misol uchun nimadir olib berishdi yoki nimadir sovg'a qilishdi yoki qayergadir olib borishdi va'da qilsalar, shunga albatta vaqt ajratib, bugun bo'lmasa ertaga, ertaga bo'lmasa indinga sudan chiqqanlar. Yana shundan o'zimga xulosa chiqarganmanki, demak, inson albatta qo'lidan keladigan narsa haqida va'da berish kerak. U kim bo'lishdan qat'iy nazar, kimga bo'lishdan, balki yoshga, balki kattaga. Va'da berdimi, uni ustidan chiqish kerak. Imkon qadar shunga amal qilishga harakat qilaman. Imkon qadar. Shunga o'xshagan, mana shunaqangi bir qarangki, shu bolaligimdagi bitta-ikkita holatlar butun hayotim davomidan bugungi kungacha menga juda ham ko'p o'zini foydasini ko'rsatadi. Endi hamma ham, nafaqat men, menimcha hammaga ham, misol uchun ota-onasini o'rni har doim bilinadi, u xoq 30 ga kirgan bo'lsin, xoq 50 ga kirgan bo'lsin, menimcha. Chunki ota-onada u. Shu qatori menga ham misol uchun har doim bilinadi. Bir narsadan ozgina xafa bo'lib qolgan paytimda ham, masalan tushkunlikka tushganimda ham yoki ozginagina yutuqqa erishgan paytimda ham bir xursandchiligim bo'lishgim keladi, gaplashgim keladi misol uchun. O'zimcha endi bola bo'lib, o'zimcha bir nima deydi haligi, bolalarcha gapirganda maqtagim keladi. Nimadir yutuqqa erishib qolsam, menda shunaqa bo'ldi deb.
Endi hayolan gaplashaman, hayolan ko'p gaplashaman. Haqiqatan ham o'sha xalqimiz bekorga shunchalik Oxunjon Madaliyev desa yaxshi ko'rmas ekanda. Buni endi yillar davomida sekin-sekin xalqni orasida ozmi ko'pmi men ham yurib xalqni o'sha insonlarning qalbidagi gaplarda endi farzandi bo'lganligim uchun menga aytkilar kelar ekanda. Shu bolaga aytay deb haliga chin samimiy gaplardi. Yana aytishadiki, yana dadangiz bo'lganligi uchun yo sizni ko'rib qolganimizda maqtayapti demang. Bu gapni ko'p joyda aytganman yoki sizni ko'rib qolib shuni aytishim kerak. Aytkim keldi, yuragim jo'shib ketdi deb juda ham yaxshi fikrlar ko'p gapirishadi. O'zimga o'zim o'ylab qolaman, qanday shuncha shuncha odamlarning qalbiga ham san'at tomonlama, ham insoniylik tomonlama kirib borgan ekanlar, men qoyil qolaman. To'g'risini aytganda, men qoyil qolaman. Buni uddalash bilmayman, qanaqa bo'ladi. Yani belki endi misol uchun san'at tomonlama deyiladigan bo'lsa, juda ham ko'p qo'shiqlar yaratish mumkin. Juda ham ko'p qo'shiqlar yaratish mumkin, juda ham ko'p konsertlar qo'yish mumkin. Misol uchun ijodkor sifatida aytiladigan bo'lsa. Lekin u boshqa narsa ekanda. U boshqa narsa ekan. Men dadam o'sha aytibman, ham san'atkor sifatida ham bir inson sifatida juda ham yaxshi ko'radigan odamlarni ko'p ko'rdim-da. Qalban haqiqatan ham o'zimni akamdek ko'rardim yoki o'zimni ukamdek ko'rardim. Didigan insonlar bilan ko'p suhbatlashganman, ko'p gaplashganman, o'ylanib hayron qolaman. Qanday qilib bir odam ham san'atda shuncha bir mehr qozonish, ham insoniylik tomonlama shuncha mehr qozonish mumkin? Hayron qolaman. Endi haqiqatan ham Alloh bergan inson diladi dadam. Hech kimga bir yomon gap gapirganlarni eshitmaganman. Shu uydan qancha mehmonlar kelib ketardi uyimizga shu bolalik paytimda. Har doim davra bir ko'tarinki kayfiyatda bo'lardi-da, shu uydan kulgular eshitilib turardi-da, juda ham ko'tarinki kayfiyatda bo'lardi hali mehmondorchiliklar uydagi. Bir qanaqadir kimdir qattiq gapirgani haqida umuman men uyda misol uchun eshitmaganman. Shunaqa bir kichik ko'ngil fe'llari ham ajoyib edi-da, hammaga tushib ketaverardi. Men ham misol uchun farzandlari bo'lsam ham men ham shu xalqimizga o'xshagan, men ham muxlislarimanda. Misol uchun men ham muxlislariman. Men ham u odamga o'xshagim keladi. Xohlayman. Shunaqangi hurmat e'tibor topishni xohlayman. Shu dadam bosgan izlarni bosishni xohlayman. Qani imkoniyat bo'lsa, har kuni gaplashib o'tirishni xohlayman. Misol uchunda so'rashishni xohlayman. Kerak bo'lsa rasmga tushishni xohlayman. Misol uchun insonlar yaxshi ko'rgan san'atkor bilan bitta selfie qilib olsammi yoki bitta rasmga tushib olsammi deydi-yu. Xuddi shunaqa men ham xohlayman. Agar imkoniyat bo'lsa edi, bajonidil shu telefonim to'lguncha rasmga tushardi. Misol uchun endi bugungi kunda telefon hamma rasmga tushadigan narsasi telefon. Men ham muxlisman. Havas qilaman, o'xshashni xohlayman. Unutmaysiz hech qachon. Necha yil o'tgan sari omon bo'ling qadrdan dadamning muxlislari hayot ekan beshafqat dilda armon qatmadan
barchangizga ming rahmat. Dadamning muxlislari. Dadamning muxlislari. Unutmaysiz hech qachon necha yil o'tgan sari. Omon bo'ling qadrdon dadamning muxlislari. Hayot ekan beshavqat dilda armon qat-qat. Barchangizga ming rahmat. Dadamning muxlislari, dadamning muxlislari, dadamning muxlislari, dadamning muxlislari, barchangizga ming rahmat, dadamning muxlislari, dadamning muxlislari. Dadamning muxlislari, barchangizga ming rahmat. Dadamning muxlislari, barchangizga ming rahmat. Dadamning muxlislari. Ahıncan, bir acayip insan bugün, acayip ülkemiz, buralarımız. Min Ahıncan'da, maddi de. Şu mine şu halka az bir tanışım geyim, şu Ahıncan sebepçi bugün. Çünkü bana şu, biz hiç kim bugün peytimizde, şu özünü yanıga alıp, birge birge icat kıyamız. Çünkü Ahıncan ucu bir tanesi, yüksekçe çıkan peyti bugün. Ahıncan, Ahıncan bulu bütün Orta Asya. Kolla kodlu yürgen peydi bugün. Hem yaş yürgen peydi bugün. Şu peydde, şu Ahıncam'da yürüyüş nasıl kıyken. En başlayan peydimiz bugün biz, özümüz sanatımızda. Kızılçelik sanatı. Şu Ahıncam'da Muğluslar'a işleken biz. Şu arkada özümüz gelip, ucumunca Muğlus arttırken biz. Tanış bizi yıkıp, sası koşan yiye gitti. Şimdi Ahıncam, ne dedi? Başka sanatikallar karayanda, bir acayip kısalları vardı. Künü açığı yıkıdı, açığı yıkıdı. Samimi, sadda değil. Taşkardan körüngen erinmeliydi. Sen alıp da koşup körüngen buluş mümkün. Ve özümden şu anda oylayken ben de Ahıncan ilgiydi. Bir yürümesini aldım, bu benim gelmesi babası gereğiydi oylardım özümce. Yok, güden bir acayip yıkıdıken. Biz icat, bildi başkanımızdaki bildim. Ahıncan'da ben şu, Cukup Sanıkı'nın yordamı tekken de, ben yakışık bildim bunu. Bana Abdullah Akbar'ı bak, şu Abdullah Akbar'ı buluşurken sebepçi olan Ahıncan'da buluyum ben. Çünkü bir gav yürüyordu bunu yap. Ondan ki ben de men yürüdüm, kulağa şükür. Biz de yürüyordu bunu. Biz de ki bana Anwar Can'da şakir bir kafası yürüdü. Bir yok halkı hocamca tanıldı. Bu işte kabir samimi. Hemen kabirge özgü alırlardı da, şu an iyi gidiyordu. Bu insan doğrusu kança kapırsa gap yetkisi bu miydi? Çünkü halkımızı yürek yüreğe sinip etken hafız koşuşçuydu. O Ahıncam'ın cüde köp, birle icadi işler kıldık. Köp cöylüge bağırdık, bir gap cöreğimiz idi hem. Şu köp kısmını etmirsem hem. Bir, biz şu Kokan tamamen, Bağdat tamamen yürüseler, fakat şu bizi Bağdat'a düşüp, telefon upaydılar hem. Üyge gelip çakırıp gelirdi. Haydarıp yüdemesiz deyip. Ha? Tışlayayım ha. Toya gitti yapman vakti var mı? Vakti bu sebirge getirdim. Bu masap kalardım. Toydan kaytaman çömen dışarıda. Açık gönül, adli insanıydı, samimiydi. Biz yüdeyle atıkan anahallarım, Allah'a mahsut yetişken bularım.
juda yaxshi ko'rardi. Kelsa suhbatlashib birga hovlimizda ko'p o'tirardim. Keyin xizmatlardan kech bo'lsa ham tiqillatib kelishardi, kelib birga bir pela choy ichib, birga suhbatlashib keyin ketardi. Ya ertaga boring palon, vaqt bormi? Ha, vaqt bor. Desam, ertaga palon sotda boring, birga bir joyga tadbirga boramiz. Buni ochiq ko'ngilligida, endi qarang, keyin davralarda bo'lsa oldin aka siz kattasiz. Siz ikkita aytib bering, keyin men chiqaman deb bizga ikkita qo'shib yetkizdirib, keyin o'zlari davom etib ketardi. İlahim joylar jannat olsun, oxiratlar obod olsun. Keyin bu Onjonda juda odamiylik juda askiyaga, qiziqchilikka ham juda mayli yaxshi edi. Bir davr o'tirgan bo'lsak, yaxshi kuldiradigan inson kelib qolsa, shuni eshitib o'zi mazza qilardi kulib. Kulgili gap bilan gaplashaylik aka deyardi. Endi o'zi qandaydir, nima deydi, xushchaqchaq. Yaxshi, shu xushchaqchaq, shu qo'shiq aytgan bilan baribir shu o'zimizni oddiy kamtarona so'zlarda, kulgili gaplarda, anekdot deymiz, shunaqani ko'p gapirishardi Oxinjon. Endi mana shu az kunlarda esladik, joylar jannat bo'lsin, oxiratlar obod bo'lsin. Shuni yo'llarini shu o'g'liga bergan bo'lsin, shu qolgan shogirdlariga. Mana Qilichbekka ham omad bersin. Dadasini yo'ldan ketyapti. Oxin akam to'g'risida ko'proq gapirishga men haqliman deb o'ylayman. Sababi bitta qishloqda tug'ildik, bitta mahallada katta bo'ldik. Oxin akam bir mengacha ham gapirilib o'tilgan, haqiqatdan ham bir odam oxin ajoyib bir inson bo'lganlar. Mana shu yilgacha, shu paytgacha mana o'tganlarga qancha yil bo'lgan bo'lsa, har kun bir eslanadigan, har kun bir tilga olinadigan shunaqa bir inson bo'lib o'tishganlar. Haqiqatdan ham mana bitta mahallada katta bo'ldik aytganimdek, bizning o'rtamizda bitta qabriston shu masofani ushlab turadi. Tom cherdakka chiqib, Oxin aka desam eshitadigan darajada ham biz qo'shni bo'lganmiz. Shu bordi keldimiz ham hovli tomondan ko'proq bo'lgan. Bu inson to'g'risida men ko'p mana shu ko'rsatuvlarda, передачаlarda gapirganman. Haqiqatan ham bir gapim oxiriga yetib bormagan. Shunaqa men uchun aziz, men uchun qadrli inson bo'lganlar. Shu insonni havas qilib, haqiqatan ham maktabda ular qo'shiq aytishlarini, doira cholishlarini ko'rib juda ham bir havas qilganman. Bizning sinolarda, bizning zotimizda shunaqa bir san'atga qiziqadiganlar bo'lmagan. Menda shunaqa bir tuyg'u, san'atga qiziqish Oxin akamni ko'rib shu rivojlangan sababchi inson deb bilaman. Mana ustoz deb qancha yillar yonida birgalikda ikkinchi hofiz bo'lib, ikkinchi qo'shiqchi bo'lib ancha yillar birga yurganman. Buni ko'pchilik biladilar. Shu Jackson deb meni ko'p erkalatishardi. Meni ota-onam ham juda ham hurmat qilardi. Mana shu Oxinjon bilan birga bo'lsang, birga yursang mayli bu san'at sohasida. Bo'lmasa o'zing bo'lib yuradigan bo'lsang, umuman yurmaysan deb turishardi. Shunaqa gaplari bo'lardi. Meni xonadonimni ham proyektlarini Oxin akam chizib bergan, qanaqa uy solishim kerak, tomonlarni ham gapirib o'tishim kerak albatta. Va bu odamda 4-5 ta odam to'planib tursa, chiroyli bir qiziqarli bir voqealarni gapirib berishlari, chiroyli bir askiyalar qilib ketishlari men shogirdlarga o'tgan deb bemalol ayta olaman. Sababi meni yaqindan biladigan, ko'rganlar, bilganlar biladiki, shunaqa so'zga boy bo'lmasam ham bir chiroyli bir voqeani gapirib berish kerak bo'lsa, haqiqatdan ham bir rolga kirib, qishloqcha bir sodda bir yo'nalishda Oxin akam orqali o'sha o'rganganman. Shunaqa bir ayta olaman shunaqa narsalarni va kuldiraman. Bu hammasi shu ustozimdan, Oxin akamdan o'tgan deb bilaman. Men shu yoshlik yillarimda o'quvchilik davrimizda jiyanimizni to'yiga kelgandilar. U payt kechqurun bo'lar to'ylar. Men yangi ashlashib etgan, o'rganayotgan paytimda chetdan lekin chiqib bir dona ustozni Oxin akam rahmatli yonida qo'shiq aytgandim.
rahmatli o'zlari orqada turib sintezatorni cholib menga qo'llab-quvvatlab turgan. Hamda o'sha to'yda meni duo qilgan. Endi Xudoga shukr. Nafaqat Oxinjon akam rahmatli edi. Qobiljon akam, mana Solijon akam rahmatli. Ma'murjon akam to'xtasin deb mana Qilchibek akam, Abjal akamlar duolarini olib Xudoga shukr kam bo'lganimiz yo'q. Iloyim o'tganlarda Alloh rahmat qilsin, joylarini jannatdan qilsin, oxiratlari obod bo'lsin. Shu ustozlar sababli biz otali bo'lganimizdan faxrlanamiz. O'zi Toshkentda ham bir ko'p ishlardik. Ana nar tomoniga bo'lsak, eski shaharga yaqab yaqotsak, zapslari qo'yilib turardi. Zapslarda qo'yilib turardi. Oho, bizlarga ham kepti deb xursand bo'lardik-da ichimizda endi. Ayniqsa Shohmardon dam olgani borgan paytimizda biz shu sentrga aylanib chiqsak, o'sha Shohmardon tog'lariga chiqdim bolajon qo'shiqlari yangrab ustozni endi bir o'ziga yarasha fayz berib turardi o'sha endi shunaqa bir fayzli shunaqa hayot kechirdi. Undan keyin buni mana juda buni juda ko'p ko'rsatuvlarda ham gapirdim. Muxlislari ham mana hozir mana 20 yil bo'lsa ham muxlislari hali xuddi o'lmagandek borda. Shunaqa bor. Hozirgacha mana kishilashib qabrga kelishib yo'qlashadi, yig'lab ketadiganlar bor. To'g'ri. Buni Oxinjonda bitta narsasi bordiki, Oxinjonda yalla tuchaga xizmatga etilsa, yalla kam bo'lardi Bahodir aka. To'g'rimi? Asosiy Bahodir aka 3 soat to'y bo'lganmasa, 2 soati qo'shiq bilan o'tib ketardi. Mana shurat etsin. Hozir endi hozir aytganday ikkita etiladi, shunisidan o'yin boshlanib ketadi. U paytda unaqa emasdi. Oxinjonni olib borgan odam mashhurat shu har bitta qo'shig'ini shu monoting anoneting deb o'shib 2 soat davra 3 soat bo'ladigan bo'lsa masalan shu 1 soat o'yin o'sha paytlar o'zi qo'shiq ko'p eshitilardi. Lekin Oxinjon borganda undan ham ko'p eshitilardi. Ana endi hozir qilajaga siz endi ustoz bo'lgansiz-da, Xudo rahmatlik ustozimiz Oxinjon Madaliyevga. Masalan o'sha ustozlik qilayotgan davringizdagi talabchanligi shunaqa bo'lganmi yoki ustoz Oxinjon Madaliyevni o'zini shu ishtiyoqi shunaqa bo'lganmi? Qo'shiqlarga haligi e'tibor berib, masalan, hamma qo'shiqlarda bir nima bor-da, odamga ta'sir qiladigan joy bor-da, masalan. To'g'rimi? Endi biz unutmoq oson emas bizlarni. Endi Bahodir aka u qo'shiqlar oxirgi davrlarda aytilgan qo'shiqlar. O'sha boshida o'sha bizning qo'shiqlarimizni aytib kuyla ustoz Qilichbek Aydilinda rozini deb mana Shuhrat birgalar bizga atab qo'shiqlarda qilib o'sha men o'sha yig'lagan osmon emas Shohmardonda bodom gullagan bog'landali kelmasa bo'lam nam bugun ko'p endi o'sha bir ko'p qo'shiqlarimizni aytib endi Oxinjon nima desam bo'ladi ustoz shogirdlik aytayapman unda odob boshqa edi-da unda mana Shuhrat etsin odamni yuziga ustozlar yuziga hech qaysiga mana shunday tik qaramagan shunaqa xarakterda edi-ku. Mana shunday qilib turardi, yerga qarab turardi. Shunda odob o'shaning uchun shuni ta'sirini biz ham yaxshi ko'rardik. Keyin unda o'zida ham odob ham mana qaysi ustozni ko'rsa, birorta ustoz Oxinjon to'g'risida hech qaysi yomon fikrga bormagan. Endi hammasi duo qilgan. Sheral Jurayev, Kamoliddin Rahimov, Tavakkal akam, Isroil akam, mana filarmonda bildishlar. Hammamiz ozgin-ozgin ishlaganmiz-da. Shular o'sha davrada birortasi Oxinjon to'g'risida yomon fikr hammasi duo qilardi. Ham o'sha duolarda adaqasi ijobati ham bo'lib, mana xalqimizga xizmat qildi. Ozmi ko'pmi juda katta mehnat qolib ketdi Bahodir aka. Hozir shuhrat etmoqchi, agarda uni qo'shiqlarini jamlayman siz juda ko'p. Ustozlarning qo'shiqlari, biz aytgan qo'shiqlarni ham mana aytardik, yangi qo'shiq aytsak, ertaga o'tsa uniki bo'lib qolardi-da. Ko'rsatuv ajoyib ko'rsatuv. Men har bitta ko'rsatuvingizni kuzatib boraman. Mana buni faqat biz boshqa qo'shni chet mamlakatlar, mana Tojikiston, Qirg'iziston, shu jamiki shu o'zbeklar shu san'atni yaxshi ko'rgan insonlar bu ko'rsatuvni hozircha men tek qarab tursam internetda hammasi kuzatib boryapti. Juda chiroyli bo'lyapti. Bu yerda maqsad nima? O'zingiz aytdingiz. Shu yoshlarimizga ijod qilgan ustozlarimizni shu yo'llarini ko'rsatish. Mana yana hali Oxinjon bugun Oxinjonga bag'ishlangan eshittirish ekan.
Ahıncan nefakat koşacağız şurada. Meneşe kışlağıya yüde katta boydası dekken, sular çıkarken, asballar kıyken. Mesela bunu yapırsam şartmazdır. Lekin barbara joyuz, vakti joyuz bugün de. Şöyle yakşını şarapatı değiliz o. İlahi maşı ustazlardı yolunu versin. Keyingi çıkan şakitler geyen bu kursatımız uzağı yıllar şu halkımızga hizmet kısın. Bunu görüp şu halkımıza mazza kılıyıp uyda tamaşaklı oturuşadı. Sizge hem küçük kuvvet, sizde kelle etimizge, yiğitlerimizge hem hammalarınge rahmet değil mi? Kılıçak'a, şuradaki kursatımızga taşrif büyüyelim için sizlere katladan katta rahmet. Ben ustazımız Ahıncan Madaliyev hakkında azmi köpümü muhlislerimizge uzlarını, takliflerini, uzayın bilgen yangililerde tanıştırdılarım. Sizlere katladan katta rahmet. Rahmet. Azizler, biz kursatımızın başında takitlep ettik. Halkımızın kalbinden cayırgen Uzbekistan'da hizmet kursatken artist Ahıncan Madaliyev'in hayatı ve cadıge bağışladık. Ben hazır ustazlar takitlep uçtu. Altarık zemininden cüdeyim ki ülük sanatkarlar, ustazlar uçken. Biz de bana tılap kalemiz. Ben şu altarık zemininden yine ben şu Memurcan Tohtasinov, Salcan Mehmetov, Alicanaki Hasanov, şimdi büyük sanatkarlar ulgayıp yetip çıkışını biz tılak daşımız. Azizler, şu bilen bugünkü kursatuvumuz öz nihayesige yetti. Kelgusi kursatuvlarda görüşkünce hayır, sağ bolinglar.